Bugun dasturimizda Chirchiq shahrida 11 nafar mahkum muddatidan avval ozod etildi. Toshkent shahar ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan nazorat tadbirlari. Chorshanba yong'inlar profilaktikasi kuni. Poytaxtimiz yo'llarida o'tgan hafta mobaynida qancha qoida buzarliklar aniqlandi. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlardagi qizg'in muhokamalarga sabab bo'lgan ayrim xabarlar tafsiloti bilan tanishasiz. Assalomu alaykum. Toshkent telekanalida vaziyat ko'rsatuvi. Endi shu va boshqa xabarlar tafsilotiga o'tamiz. Toshkent viloyati ichki ishlar bo'limi probatsiya va jazoni ijro etish bo'limi tomonidan adashganligini anglagan va qilgan ishidan chin dildan pushaymon bo'lgan 11 nafar mahkum muddatidan oldin ozod etildi. Hozirgi lavhamiz shu mavzuda. Mamlakatda jazoni ijro etish tizimini takomillashtirish, mahkumlarning huquqlari va erkinliklari, qonuniy manfaatlarini himoyalash hamda qayta jinoyat sodir etishlarini oldini olish maqsadida ularni axloqan tuzatish bo'yicha tarbiyaviy ishlarning samaradorligini oshirish yuzasidan hozirda qator chora-tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda. Bu borada esa Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi probatsiya bo'limi tomonidan ham alohida tashabbus ko'rsatilmoqda. Joriy yilning 1-yanvar kunidan tashkil etilgan probatsiya bo'limi tomonidan bugungi kunga qadar viloyatning 22 shahar tumanlarida ichki ishlar bo'limlarining probatsiya guruhlari hisobida turgan nazoratdagi shaxslar bilan olib borilayotgan profilaktik ishlar ahvoli yuzasidan keng jamoatchilik ishtirokida sayyor sud majlislari o'tkazib kelinmoqda. Jumladan Toshkent viloyatining Chirchiq shahar ichki ishlar boshqarmasida o'tkazilgan navbatdagi tadbir ham aynan shu haqda. Ichki ishlar bo'limining probatsiya guruhi hisobida turgan nazoratdagi shaxslar bilan olib borilayotgan profilaktik ishlar ahvoli yuzasidan o'tkazilgan sayyor sud majlisida shaharni kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha sektor rahbarlari, hokimlik vakillari, huquqni muhofaza qilish organlarining rahbarlari, mahalla fuqarolar yig'ini raislari hamda ichki ishlar organlari hisobida turgan nazoratdagi shaxslar va ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishdi. Yig'ilish davomida hududda qonunchilikni mustahkamlash, fuqarolarning huquq va erkinliklarini muhofaza etish, jinoyatchilik hamda huquqbuzarliklarni oldini olish borasida bugungi kunga qadar amalga oshirilgan ishlar yuzasidan mutasaddilarning hisobotlari tinglandi. Qizg'in ruhda o'tkazilgan sayyor sud davomida Chirchiq shahar ichki ishlar organlarining probatsiya guruhlari hisobida turib, sud tomonidan belgilangan cheklovlarga to'liq rioya qilgan hamda mehnatga halol munosabatda bo'lgan 11 nafar mahkumlarga nisbatan insonparvarlik dalolatnomalari qo'llanib, muddatdan ilgari shartli ravishda ozod etildi. Ushbu sayyor sud majlisida muqaddam jinoyat sodir qilgan shaxslarga nisbatan o'sha tuzalish yo'liga o'tgan, o'ziga to'g'ri xulosa chiqargan shaxslarni muddatdan oldin Jinoyat kodeksining 73 moddasiga asosan muddatdan oldin shartli ravishda ozod qilish haqidagi taqdimnomalar ko'rib chiqildi hamda bu ko'rib chiqish natijasida 11 nafar shaxsga nisbatan o'sha qonunda belgilangan insonparvarlik tamoyillari asosida rag'batlantirish normalari qo'llanilib, ular shartli ravishda muddatdan ozod qilindi jazodan. Bugungi o'tkazilgan sayyor sud majlisimiz, o'tgan sayyor sud majlislaridan asosiy farqlaridan bittasi bu bugungi sayyor sud majlisimizga asosan shu mahalla faollari, mahallani raislari, mahalla fuqarolaridan faollar taklif qilindi hamda ushbu sayyor sud majlislarida ular bilan shu shaxslarni kelgusida qo'shimcha yana jinoyat sodir qilmasligini oldini olish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar belgilab olindi. Bu kabi tadbirlardan asosiy maqsad jinoyatga jazo muqarrarligini tushuntirish barobarinda jamiyatda adolat, insoniylik tamoyillari ustuvorligini ta'minlash, adashib jinoyat ko'chasiga kirgan fuqarolarimizni jamiyatga qaytarish hamda sog'lom ijtimoiy muhitni qaror toptirishdir. Atrof muhitni toza saqlash xonadondan chiqqan chiqindilarni belgilangan tartibda maxsus joylarga olib borishga har bir fuqaro mas'uldir. Maxsus tashkilotlar tomonidan hududlarni chiqindilardan tozalash tizimi joriy etilganiga qaramasdan, ayrim fuqarolarimiz tomonidan chiqindilarni belgilanmagan joyga tashlash holatlari uchramoqda. Toshkent shahar ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan nazorat tadbirlari shu haqda. Tabiatni asrash, hayotni, kelajakni asrash ekanini bilmaydigan odamning o'zi yo'q. Ammo shunday bo'lsa-da hamma ham atrof muhitga yaxshi munosabatda bo'lavermaydi. Buning asosiy sababi ko'pchilik fuqarolar tabiatni ifloslantirganlik uchun qonunchilikda javobgarlik belgilanganidan xabari yo'q.
tabiatni muhofaza qilish to'g'risidagi qonun, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi va jinoyat kodekslari hamda tegishli normativ hujjatlarda bunday qilmish uchun jazo turlari va jarimalar miqdori belgilangan. Ammo yaqin-yaqingacha normalar qo'llanilmay kelingan. Davlatimiz rahbarining 2017-yil 21-apreldagi qaroriga ko'ra, ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi huzurida maxsus inspeksiya tashkil etilgan bo'lib, tabiatga ziyon keltirgan fuqarolarni javobgarlikka tortish vakolati yuklatilgan. Mazkur inspeksiyaning Chilonzor tumani bo'limi hamda Toshkent 24 informatsion dastur ijodiy jamoasi bilan hamkorlikda joylarda qo'shma tezkor tadbir o'tkazildi. Jumladan, Chilonzor 8-mavze 18-uyda istiqomat qiluvchi G'olibbek Bo'ronov xonadonini ta'mirlash oqibatida yig'ilgan qurilish chiqindilari ko'chaga betartib olib chiqib qo'yilgan edi. Bir necha bor ogohlantirilishga qaramasdan kamchilik bartaraf etilmadi. Unga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, fuqaro jarimaga tortildi. Shundan so'ng maxsus trans xizmati yordamida chiqindilar olib ketildi. Dilobod mahallasidagi 32 ko'p qavatli uyda yashovchi fuqarolardan biri ham xuddi shunday holatni yuzaga keltirgani bois eng kam oylik ish haqining bir barobari miqdorida jarimaga tortildi hamda chiqindilar bartaraf etildi. Baynalminal ko'chasi 43A uyda yashovchi fuqarolar ham xonadonidagi qurilish chiqindilarini betartib ko'chaga chiqarib tashlaganliklari hamda ariq va zovurlarga uyum-uyum chiqindi to'ldirib tashlanishiga yo'l qo'yganliklari sababli jarimaga tortildi. Vaholanki, Baynalminal ko'chasi o'tgan yili Obod mahalla dasturi asosida ko'rkam bir sayilgohga aylandi. Ammo ushbu ko'chada go'zal bir manzaraning hamda ne-ne odamlarning oylab qilgan mehnat mashaqqatini, millionlab sarflangan mablag'ini qadriga yetmay, bunday nomaqbul ishlarga yo'l qo'yilayotgani ochig'i dilimizni xira qildi. Obod mahalla dasturiga tushgan Nafosat mahallasi siymosida barbod mahalla manzarasini ko'rdik. Aslida bu yerda obodonlashtirish ishlari amalga oshirilayotgan bo'lsa-da, obodonlashtirish xodimlari kunim o'tsa bo'ldi, qabilida ish ko'rmoqda. Yangi saylangan mahalla oqsoqoli esa texnikaga salarka yo'q, topib bermasam bo'lmaydi deya juftakni rostladi. Natija esa ayon. Haftalab kesilib yotgan daraxtlar shoxlari, yillar davomida tozalanmagan aholi maishiy chiqindilari mahallalarga qo'shtirnoq ichida ko'rk bag'ishlab turibdi. Ba'zi ustiga odamlar hatto ostonasi tagini supurib qo'yishni chetdan kutib yotibdi. Daraxtlar noqonuniy o'zboshimchalik bilan kesib tashlangan. Noqonuniy daraxt kesishlar, butalangan shoxlarni vaqtida olinmaganligi, undan keyin aholini ham bunga sovuqqonlik bilan qarab, tozalikka rioya qilishga bosh qo'shmayotganligi, hattoki o'zi yashab turgan uyini oldida musor to'kadigan joy bo'lgani bilan, ular mana bir qadam yetmasa, mana bunaqangi duch kelgan joyga. Joylarga chiqindilar tashlab ketyapti. Vaholanki bu chiqindi mana 15 metr chiqmaydi ekan, albatta MSP bor joylashgan. Undan keyingi masala mana bunaqangi to'plangan joylarda na mahalla raisi, na boshqa bir mas'ul odam kelib bu yerda bir o'zini yashab turgan hududini tozalikka rioya qilishga odamlarni da'vat qila olmaydi. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda ko'p qavatli uylardan ko'pincha mana aholi tomonidan shu ekologik madaniyat yaxshi rivojlanmaganligi sababli ko'p chiqindilar tashlanadi. Bu joylarga asosan o'zi xususiy uy-joy mulkdorlari shirkati javobgar. Lekin ularda o'sha o'z vaqtida ish yetarli darajada tashkillashtirilmaganligi sababli keyin bu joylarda shunaqa musorlar ko'p yig'ilib qoladi. Ko'p shu xususiy uy-joy mulkdorlari shirkatida ko'pchiligida o'sha sanitar tozalash korxonalari bilan shartnomalari yo'q. Hashar yoki shanbalik qilishga ham xalqni qovushtira olmagan, mas'uliyatsiz, hurmati yo'q rais sabab bu mahallada yillarki ahvol mana shunday. Axir chiqindi chirishi natijasida gaz chiqadi. Bu tabiatga ham, odamlar salomatligiga ham ziyon. Turli yuqumli kasalliklarning avj olishi omili. Oldingi paytlar toza edi, juda ham suv nasos kachat qilib berib turardi suv. Hammasida bog' edi mana shetlar. Endi nima? Mana qarab turinglar. Musorkaning o'zi bo'lib qoldi. Duch kelgan joylarga chiqindi tashlash bo'yicha Vazirlar Mahkamasining 91-chi qarorini 1-chi bandi, 2-chi bandida ko'rsatilgan jarimalar qo'llaniladi. Bu jarimalar yuridik shaxslarga 5 minimal okladdan 10 minimal okladgacha, jismoniy shaxslarga bo'lsa 1 minimal okladdan 5 minimal okladgacha noqonuniy daraxt kesilish bo'yicha Vazirlar Mahkamasining 162-chi qaroriga asosan 1-chi, 2-chi bandlarda ko'rsatilgan jarimalar bor. Bunda daraxtni noqonuniy shikast yetkazish yoki 5 minimal okladdan fuqarolarga, yuridik shaxslarga 10 minimal okladdan 15 minimal okladgacha jarimasi qo'llanilgan. Shuningdek, ko'chalar, avtobus bekatlari hamda mahallalar atroflarida belgilangan joy turib, duch kelgan yerga chiqindi tashlayotgan fuqarolarning ba'zilariga ogohlantirish, boshqa jiddiy holatdagilarga nisbatan esa ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, jarima qo'llanildi.
Chorshanba yong'inlar profilaktikasi kuni munosabati bilan Uchtepa tumani yong'in xavfsizligi bo'limi tomonidan tumandagi 26-sonli oilaviy poliklinikada targ'ibot tadbiri o'tkazildi. Jarayon bilan muxbirimiz lavhasida tanishasiz. Tadbirda yong'in xavfsizligi xizmati mutasaddilari tibbiyot xodimlariga yoz mavsumida yong'inlarning asosiy kelib chiqish sabablari, ularning oldini olishda nimalarga e'tibor qaratilishi lozimligi va birlamchi yong'in o'chirish vositalaridan foydalanish haqida tushunchalar berishdi. Bunday tadbirlar olib borishimizdan maqsad fuqarolarni hamda ishchi xodimlarni yong'in kelib chiqqanda qanday harakatlanish o'quv mashg'ulotlarini olib boryapmiz hamda bu ishchi xodimlarga yong'in xavfsizligi holati bo'yicha qisqacha bo'lsa ham tushuncha berish yong'in xavfsizligi xodimlari bitta narsani iltimos qilib qolamiz. Fuqarolar yong'in xavfsizligi yo'nalishi bo'yicha ishchi xodimlarga ko'proq tushunchalar berib o'tamiz. Ogoh hamda hushyor bo'lib bizga ancha yordam bergan bo'ladi. Shuningdek, tadbir doirasida ko'rgazmali jarayon ham tashkil etilib, unda birlamchi yong'in o'chirish vositalaridan qanday foydalanish kerakligi amaliy tarzda ko'rsatildi. Jarayonda qatnashgan tibbiyot xodimlari yong'inlarni bartaraf etishda qilinish kerak bo'lgan ishlar va bajarilishi lozim bo'lgan harakatlarni bilib olishdi. Yong'inga qarshi kurash xodimlari bizning poliklinikamizda muntazam kelib, amaliy mashg'ulotlar, o'quv mashg'ulotlari, tushunchalar olib borishadi. Chunki poliklinikaga yangi xodimlar ishga olamiz. Amaliy mashg'ulotlar yosh hamshiralarimiz o'zlari yong'inni qanday o'chirishni ko'rishdi va o'zlarini amalda sinab ko'rib, shu yong'inni o'chirishdi. Bu qilinayotgan hamma tadbirlar yoz mavsumida uylarda ham, xonadonda ham, ish joylarimizda ham yong'inni oldini olishga qaratilgan. Albatta, yong'inlarni bartaraf etishdan ko'ra uning oldini olgan afzal. Bu kabi targ'ibot tadbirlarining maqsadi ham shu: odamlarni hushyorlikka chaqirish va ularni yong'in xavfsizligi qoidalariga rioya etishlarini ta'minlash. Avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchasiga kirib kelgan avtomobil yonib ketdi. Suv tashish uchun mo'ljallangan yuk mashinasida yong'in chiqdi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan shu va shu kabi voqealar tafsiloti sizni qiziqtirsa, Toshkent telekanalidan uzoqlashmang. Qisqa tanaffusdan so'ng bu haqda bilib olasiz. Dasturimizda navbatni ijtimoiy tarmoqlarda ko'pchilik e'tiborini tortgan ayrim lavhalar tafsilotiga beramiz. Ijtimoiy tarmoqlarda Sirdaryo viloyatida yo'lovchi tashuvchi avtobusning ag'darilib ketgani videosi tarqalgandi. Hodisa bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi ma'lumot bergan. Unga ko'ra, hodisa Sirdaryo viloyati Xovos tumani Dushanba-Toshkent yo'lida haydovchining boshqaruvni eplay olmasligi natijasida sodir bo'lganligi aytiladi. Avtobusda 20 nafar yo'lovchi bo'lgan, ulardan 18 nafari yengil jarohat olgan, 2 nafar ayol esa shifoxonaga yotqizilgan. Hozirda ularning ahvoli yaxshiligi aytiladi. Voqeaga Spark rusumli avtomobil haydovchisining avtobus harakatiga xalaqit bergani sabab qilinmoqda. Hozirda surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlardagi yana bir videoda avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchasiga kirib kelgan yengil transport vositasida chiqqan yong'in aks etgan. Videoni ko'rar ekanmiz, avtomobil yoqilg'i quyish shoxobchasiga kirib kelishi bilan yong'in chiqqan holatda tasvirlangan. Yon atrofdagi odamlar tezda olovni o'chirishga kirishgan. Birlamchi yong'in o'chirish vositasi yordamida yong'in bartaraf etilgan. Shuningdek, avtomobillar yonishi bilan bog'liq bo'lgan yana bir holatda suv tashish uchun mo'ljallangan transport vositasining yonayotgani tasvirlangan. Poytaxtimizning Shayxon Tohir tumanida og'ir oqibatli yo'l transport hodisasi sodir bo'lgani haqidagi xabarlar ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgandi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi matbuot xizmati bunga izoh bergan. Izohga ko'ra, 13-iyul kuni soat 11:30 da Shayxon Tohir tumanining Ko'ksaroy ko'chasida Captiva rusumli avtomobil haydovchisi 9 yoshli qizni urib yuborgan. Yo'l transport hodisasi natijasida qizaloq voqea joyida halok bo'lganligi aytiladi. Shu o'rinda eslatib o'tmoqchimiz, agar siz ham biror bir shunga o'xshash kutilmagan yoki favqulodda voqealarga guvoh bo'lsangiz va uni boshqalar bilan bo'lishni istasangiz, voqeani tasvirga olib videoingizni 94 kodi bilan 110-0220 telefon raqamidagi Telegram messengerimizga yo'llashingiz mumkin. Dasturimiz davom etadi. Toshkent shahrida o'tgan hafta davomida yo'l harakati xavfsizligi qoidalariga rioya qilish qay darajada bo'ldi? Biz bu borada mutasaddilarga murojaat qilib, poytaxtimizda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan aniqlangan qoidabuzarliklar haqidagi ma'lumotlarga ega bo'ldik. Hozir shu haqda. Poytaxtimiz Toshkent shahrida yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan o'tgan hafta davomida jami 16852 ta qoidabuzarlik aniqlangan bo'lib, shundan 3073 tasi qo'pol qoidabuzarliklardir. Bundan mast holatda transport vositasini boshqargan haydovchilar 77 tani, svetofor talabiga javob bermaganlar 124 tani, ichki ishlar idoralari xodimining qonuniy to'xtash talabini bajarmaganlar
24-тан ташкил қилди. To'xtash va to'xtab turish qoidasini buzgan haydovchilar 1030 tani tashkil qildi. Qoidabuzar piyodalar 925 tani tashkil qildi. Ushbu holatlarda kichkina huquqbuzarliklarni sodir qilgan haydovchilarimiz tomonidan sodir bo'lgan holatlar og'ir oqibatli holatlarga olib kelinyapti. Masalan, 12-iyul kuni soat 1:25larda sodir bo'lgan hodisa bunga misol bo'la oladi. Matiz rusumli transport vositasini boshqargan haydovchi yo'lda o'ng tomonida to'xtab turgan yuk avtomobilini orqa tomoniga urilishi natijasida haydovchi va uning yonidagi yo'lovchi voqea joyida vafot etganlar. Yo'llarda harakatlanayotgan yo'l harakat qatnashchilaridan har qanday holatda ham hushyorlikni yo'qotmasdan huquqbuzarlik sodir qilmasliklarini so'rab qolar edik. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida ommaviy axborot vositalari vakillari uchun brifing tashkil etildi. Unda joriy yil boshidan shu kunga qadar Toshkent shahrida sodir etilgan jinoyat va qoidabuzarliklar haqida axborot berib o'tildi. Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasining mutasaddi xodimlari so'zga chiqib, joriy yilning 6 oyi davomida Toshkent shahrida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashda qilingan ishlar haqida ma'lumotlar berib o'tishdi. Bunda asosiy e'tibor yo'l transport hodisalari profilaktikasiga qaratilib, ayniqsa o'lim va tan jarohati bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish boshqarma xodimlarining doimiy e'tiborida bo'lib kelganligi aytib o'tildi. Joriy yilning 6 oyida amalga oshirilgan chora-tadbirlar natijasida og'ir oqibatli yo'l transport hodisalari 40%ga, hodisalar oqibatida vafot etganlar 35.5%ga, tan jarohati olganlar 27.5%ga kamayishiga erishildi. Yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan 6 oyda rasmiylashtirilgan 470.5 ming bayonnomalar asosida 36.3 milliard so'm jarima summasi belgilanib, uning 25.6 milliard so'mi yoki 70.5% undirilib, davlat g'aznasiga yo'naltirildi. Piyodalar tomonidan yo'lning belgilanmagan qismidan kesib o'tish holatlarini oldini olish maqsadida 6 oyda jami 43.5 mingta qoidabuzar piyodalar aniqlanib, ularga o'rnatilgan tartibda qonunchilik talablaridan kelib chiqqan holda choralar ko'rildi. Ko'cha va yo'llarda yirik savdo majmualari atrofida sun'iy tirbandliklarning oldini olish maqsadida to'xtash va to'xtab turish qoidalarini buzgan 20.5 ming haydovchilar aniqlanib, choralar ko'rildi. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining Telegram bot rasmiy veb-saytiga fuqarolar tomonidan kelib tushgan 4143 ta foto va video lavha murojaatlarining 4118-tasi ko'rib chiqilib, 1016 nafar qoidabuzar haydovchilarga nisbatan tuzilgan bayonnomalar asosida 503.884 ming so'm jarimalar undirildi. Yo'l patrul xizmati brigadasiga joriy yilning aprel va iyun oylarida 2 dona Malibu, 1 donadan Chevrolet va Nexia 3, 10 donadan Tracker va Gentra jami 24 ta avtotransport vositalari ajratilib, maxsus jihozlar bilan to'liq ta'minlandi. Brifing yakunida 2019-yilning 2.5 yilligini ijobiy ko'rsatkichlar bilan yopish, yo'l transport hodisalari va tirbandliklarni oldini olish bo'yicha ishlarni jadallashtirish maqsadida boshqarma shaxsiy tarkibi bilan tahlillar asosida aniq chora-tadbirlar belgilab olindi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz ana shulardan iborat edi. Jamoat tartibini saqlash, jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish, fuqarolar tinchlik osoyishtaligini ta'minlash, yong'in va yo'l harakati xavfsizligi, favqulodda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan turli vaziyatlarning oldini olishga qaratilgan tezkor chora-tadbirlar tafsilotini biz bilan vaziyat dasturida kuzatib boring. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.